Yopishlar ajratib bo'lmaydi. Gipsokardon degan mustahkam bu mana. Gipsokardonni kesib o'tirmaydi. Birdan kabel kanallari bilan birdan qilyapmiz buni. Bu bir tomonlama. Buni shuni ikkita joydan ildirib, birdan o'tib o'zida birdan yopishtirib ketaversa bo'ladi. Xudo xolasa mana ichkari qismlar bilan ko'rsatib o'tamiz. Mashalloh, mana akalar. Burchaklarga uyg'unliklar uydagilar olib beradi. Biz shuni qilib, shunaqa narxda 100 ming so'mdan qilib berib ketamiz. Bundan boshqa ranglar ham bor. Bor. Tanlasa bo'ladi. Tanlasa xohlagan rangida qo'ldan kelguncha chiqarib beramiz. Перегородкangizda uyda bo'lib bitirib qo'ysa bo'ladi. Shpakilovka qilib bunga keyin nimaydi, emulsiya sut, shkurka usta saqla qilmaydi. Birdan abitgacha tez bitadi. Masalan 2 kun 3 kunda bitadigan ish emas, abitgacha bitadigan ish. Arkalar ham juda chiroyli chiqibdi. Arka bu mehnat ko'proq talab qiladi. Narxiga qo'shiladingizmi bu arkalar? Yo'q. Narxiga qo'shmaymiz. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xolasa bugun Samarqand viloyati Ishtixon shahridamiz akalar. Getki kamin ustakalarimizdan ajoyib yangiliklarni ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Video boshidan kanalga layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Assalomu alaykum Rus kanali obunachilari. Bizda yangilik devorning o'rtasidan bo'lishga перегородкаlarimiz bor. Pinoplast gipsokardon 1 sm 1-2 lik gipsokardonga yopishtirganmiz. Mana yopishishi ajratib bo'lmaydi. Bu do'konlarga bu asosan tikka qo'ydik. Bu asosan do'konlarga bu. Misol ko'cha tomonni profnastil qilsa, ichkari tomonni shunday gipsni o'tib o'tirmaydi-da, birdan buni o'zi gipsokardonni o'zini birdan yopishtiradi. Maniki gipsokardon. Yopishlari maniki. Yopishlar ajratib bo'lmaydi. Gipsokardon degan mustahkam bu mana. Agar kimdir kabel desa, men kabel kanallarigacha ham qilib qo'yibmiz. Kabel nima qilamiz? Gipsokardonni kesib o'tirmaydi, birdan kabel kanallari bilan birdan qilyapmiz buni. Bu bir tomonlama. Buni shuni ikkita joydan ildirib, birdan o'tib o'zida birdan yopishtirib ketaversa bo'ladi. Masalan, tashqari tomonini tunika qilib, ichkarisiga o'tib qilib, reka tortib o'tirmaydi. Birdan o'sha profnastil yopishtirgan tunika bo'ladigan tunikaga, temir bo'ladigan temirga, yog'ochga birdan ildirsa bo'ladi. Ham bunaqasiga reka to'qib o'tirmaydi, rasxodi kamroq. Buni qo'yinglar. Mana bu devorlar o'rtasiga bo'lishga bu. Bu ham xuddi shunday. Bunda tikka qo'ydik deb sovuq o'tkazmaydi, ha? Yo'q. Chidamli bu. Bunda ham birinchi karkas to'qilar o'zingiz bilasiz. Karkas to'qilib keyin gipsokardon qilinadi. Ikki tomonlama. Bunda birdan karkas o'zida devorga shuni yopishtirasiz rekani. Bo'ldi, buni shuni tiqasiz, tagini. Bu yog'iga yana reka tiqasiz bu tomoniga ham. Bu tomoniga ham shuni rekani tiqasiz. O'rtaga reka tortish shart emas, mana o'rta mustahkamligi. O'rtasiga ekonomika bo'ladi. Samarez reka, hozir o'zingiz ko'ryapsiz, ekonomika variantga o'tgan qurilishda bir so'm pul. Bu yog'iga rekani tiqadi. Ikkinchisini ildirib ketaveradi. Tepaga ham bizlar xuddi shunday kusogi bor, maniki tepaga ham. Tepaga misol bu gipsokardon 2,5 bo'ladigan bo'lsa, 3 metrlik uylarga yana yarim metrni qo'shsa bo'ladi bunga. Ancha qulay ekan-a? Bu qulayliklar, afzalliklar ancha, faqat hozir karkas to'qiysiz birinchi, keyin gipsokardon qilasiz. Gipsokardonni ham 6 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, bu tomoniga ham pul berasiz, 3 kvadrat, bu tomon 3 kvadratga ham pul to'lanadi o'zi aslida. Keyin ichini o'tib qilinadi. Undan ko'ra buni o'zini birdan bitadigan narsa. Misol bu abitgacha, misol kechgacha bitadigan ishingizni abitgacha bitirasiz. Kimdir misol bir kattaroq xonasi bo'lsa, aboyda olib ko'rdi fazli. Kimdir misol qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, birdan buni bitiradi 2 soatda. Misol 6 metrlik joy bo'ladigan bo'lsa, bitiradi. Keyin bunga shpakilovka tort, emulsiya qilmaysiz-da. Mana bunaqa maxsus aboy borki, boyagi samakilishib, o'zi yopishadigan aboy. Bolalar olib kelyapti. Olib kelinglar bittasini. Mana shu aboydan birdan yopishtirsa bo'ladi, mana shunday qilib. Pastga qo'yaveramiz. Maniki. Bu aboy ham gipsokardondan usta bo'ladi. Gipsokardonni razmerda bo'ladi maniki. Abitgacha o'zi перегородкangizda uyda bo'lib bitirib qo'ysa bo'ladi. Shpakilovka qilib bunga keyin nimaydi, emulsiya sut, shkurka usta saqla qilmaydi. Birdan abitgacha tez bitadi. Masalan 2 kun 3 kunda bitadigan ish emas, abitgacha bitadigan ish.
Aboyni ham xuddi shuni stigiga yopishtirsa, stigi yorilganlar yorilmaydi, stigi bilinmaydi. Mana shunday qilib yopishtirsa masalan. Buni qulayliklari shunday. Narx navosida ham ancha qulayliklar bor. Bu 5 santimetrlik gipsokardon anoda qilganmiz, penoplastda qilganmiz. Shunday, o'rtasiga reka tortish shart emas. Faqat yoniga, tepasiga tush uchun tepasiga reka tortiladi, ikki yoniga tortiladi, ikki qator reka ikkonom va aytganimiz samarez ikkonom, ikki tomondan samarez. Xullas qulayliklari ancha. Agar xuddi mana shunaqa перегородка qilaman desangiz, biz hozir buni narxini 300 mingga belgilaganmiz. Ikki tomonlama gipsokardon. Donasi 300 ming so'm 3 kvadrat chiqadi. Va aytganimdek, agar buni o'zidan qildiraman desangiz, kvadrati o'rtacha 25 mingdan bo'ladigan bo'lsa, ikki tomonga usta haqini o'zi 150 ming so'm bo'ladi. Usta haqini o'zi. Plus rikasi ketadi, samarezi ketadi, keyin o'tib ketiga bu penoplastdan ketadi. Bu undan ko'ra arzonroq. U 400 ming, 450 mingga aylansa, 400 ming so'm aylansa, bu 300 mingga bu tushadi. Usta haqiga endi usta bilan gaplashaveradi. Ikki tomonlama pul to'lamaydi bunga demoqchiman. Plus shu aytganlar, rekalari ko'p narsasi ekonom bo'ladi bunda. Mustahkamligi yaxshi, xudo xolasa. Umuman gipsokardonimiz ham bizaki men qalin gipsokardon, yuqa gipsokardon emas. Devornikidan qilingan men qalin gipsokardon qilganman. Bu ham termo panel chiqaradigan akalar biladi buni. Termo panelda anusdan qilyapmiz. Penoplastdan. Buni qilsa titilib ketadigan ham emas. Ana oborda mana yerda penoplast ustiga chiqdi. Hozir qarang, obunachilarga aniqroq tushuntirsak, 300 mingning ichida nima ishlar bo'lyapti? 300 mingning ichida mana shu turishligi. Mana shu 2 qavat gipsokardon, 5 santimetrlik penoplast. Mana penoplastimiz unaqa penoplast emas meniki. Mana shunaqa penoplast qo'yiladi mana. Burchaklari ham meniki titilib ketadigan penoplast emas. Hamma narsasi yaxshi penoplast. Va oddiy penoplastni ishlatmaymiz biz. Mustahkamligi yaxshi. Bu faqat mana 2 qavat gipsokardon 1 santimetrligi vodostoychni plus penoplastisi 300 ming so'mga qilib beryapmiz. Necha kvadrat chiqadi mana shu o'zi? 3 kvadrat chiqadi. 3 kvadratdan. Rekalari uyda egasidan. Hamma narsasi uyda egasidan, bizdan faqat shu. Dastavkasini o'zlari olib ketadi faqat. Joyida shunda 300 ming. Bu mana shu turishligi 300 ming so'm. O'zingiz olib borib qo'yib berasiz agar. Agar ustoz bo'lmasa, o'zimiz borib, biz aytgan narsani olib bersa, abitgacha misol 2 soatda, 3 soatda bitadigan ish devoriga qarab. Keyin har kimimiz bu aytganimizdek, misol tashqarisi profnastil bo'ladigan bo'lsa, ichiga shunday bundan o'zidan birdan qo'yib, birdan bitib ketadigan narsa. Uni hozir o'zingiz ko'ryapsiz, o'tiblikka alohida pul to'lanadi, reka bilan gipsokardon ichida bo'lganmi, o'tiblikka alohida pul to'lanadi. Buni o'tipliti ham o'zida, gipsokardon ham o'zida. Uni narxi 230 ming so'm qilib beryapmiz uning narxini. Bu 230 ming so'm, bu 300 ming so'm. Gipsokardonlar bir xil, penoplastimiz xuddi shunday. Qalinroq kelsa, endi yanada 1-2 so'm ustiga qo'shilib ketaveradi endi qalinligiga qarab. Bu hozir 5 santimetrlik, ichi 5 santimetr, bu bir bilan 7 santimetrdan ziyodroq bo'ladi. 7 santimetr plus minus bo'ladi перегородка. Ovozni ham o'tkazmaydi keyin bu. Ovozni ham u tomonga o'tkazmaydi, chunki o'tib bo'lgandan keyin bu yarimtaligimiz bu mana. Bu meniki bu. Yopish xususiyat, yopishganligi meniki ajratib bo'lmaydi umuman. Qilinglangan. Kli yaxshi qilingan, ajratib bo'lmaydi. Plus buni ham aytganimdek, men bilan samarez urgandan keyin rekani tiqib o'zi bo'ldi bu. Qotadi bu. O'rtasi o'ynamaydi, tagidan reka ketadi, tepasidan reka ketadi, bo'ldi. 4 tomoni reka bilan o'rtasi tortilmaydi. Qulayliklari shu buni. Narxi bu 300 ming so'm, bu 230 ming so'm. Xolos obunachilarga kattaroq ob'yemga olsa kelishtiramiz. Dastavkasini iloji boricha qilib beramiz. Chunki bu ham hozir bu qalin narsa bo'lgandan keyin ko'proq ketib qoladi-da, joy oladi. Dastavkaga ko'proq joy oladi. Ili Rus kanalidan chiqsa kelishtirib narxlarni chiroyli qilib beramiz. 12 viloyatga xizmat. Endi o'zimizni ortganimiz yo'q, asosan shu o'zimizda-da. Endi 12 viloyatda yolg'onchi bo'lib qolmaylik. Asosan o'zimizda bo'lyapti. Uzoqdan telefon qilish ham mumkin-da. Uzoqdan telefon qilsa, dastavkalar kattaroq ob'yem bo'lsa, mana do'konlarni bo'lish bo'lsa, yo'ldda do'konlar qurilyapti, shularga bo'lsa, narxlarni kelishtirib gaplashamiz, dastavkalarning hamma narsasini. Ustoz bo'lmasa, usta bolalarimiz bor, o'zlari chiroyli qilib berib keladi usta bolalarimiz o'zi. O'z bilasizki, gipkamin bilan shug'ullanamiz, ustalarimiz bor, gipkamin.
Hozir bolalar aytyapti, aka, ustidan sitka yurg'izib, kafilnikli qilib, birdan fasadga ham qo'yib yuborsak bo'lar ekan bu gipsokardonni deyapti. Endi bular qilib yuribdi shuncha yildan beri. Ha. Ustidan keyin gipkamin qilib yuborsa ham bo'ladi, masalan, fasad qilib yuborsa ham bo'ladi shunaqa narsa. Shu ma'lumotlarimiz, shu narsalarni hozir yo'lga qo'yganmiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana xudo xolasa Samarqand Ishtixon tumanidagi ajoyib xonadonimizga yetib keldik. Gipki kamin ishlari olib borilgan, tugatilgan. Akalar, e'tibor qilib baho bersalaringiz bo'ladi. Hammaga nasib qilsin degan akalarimiz, layklarni ayamaymiz. Qancha ko'p layk bossak, boshqa yurtdoshlarimizga ham yetib boradi akalar. Hammalaringizga mana shunday xonadonlar, mana shunday gipki kamin ishlari nasib qilsin. Akalar, ustakalarimiz qo'llar dard ko'rmasin. Juda chiroyli qilib chiqarishgan. Avval ham videolarni qo'yganmiz akalar, boshqa xonadonlari, boshqa tumanlarda ham chiqarganmiz. Mana shunday ajoyib gipki kamin ishlari olib borilyapti. Sifatlarigacha javob berishadi akalar. Hozir buni ham ma'lumotlar bilan berib o'tamiz, narxlarni tanishtirib o'tamiz. Qo'llab-quvvatlashda davom etingizlar akalar, sizlar uchun xizmatdamiz. Bizni bu kanaldan tashqari Instagram kanallarimizni ham kuzatib borsalaringiz bo'ladi akalar. Ilyar.uz Instagram kanalimizda ham yozilgan, yozsalaringiz chiqadi. Obuna bo'lib qo'ysangiz, foydali videolarimizdan xabardor bo'lib borasizlar. Xudo xolasa mana ichkari qismlar bilan ko'rsatib o'tamiz. Mashalloh, mana akalar. Bu boya aytgan gipki kamin bilan shug'ullanamiz dedik-ku, bu gipki kamindan qilingan Ishtixon Qo'shalidagi uyimiz, Qahramon aka uyi. Bu yerda ham shu gipki kamin qilib berganmiz, arkalari bilan chiroyligini qilib, oq mramordan shofini qora qilganmiz. Ko'plar bu seriya deydi va ko'kka kulrangni tortib ketadigan rang deydi, unaqa rang emas bu. O'zi asli oq rang bu. Oq gipki kamin qilingan. Oq mramor tagi qoraligi uchun bilis berib turibdi, tagida qora rangi. Bu yerda shu hali ham narxlarimiz o'sha 100 ming so'mdan qilyapmiz. Faqat bizlardiki X-loy. Ko'pchilik bilan uydagilarni tushunmay qolyapti-da, biz ham devor bo'ladigan bo'lsa, devor X-loy kafilnikli shuni tortamiz, devor biza to'g'rilamaymiz. X-loy kafilnikli bizlardan, rangi bizlardan, gipki kamin usta haqi bizlardan bo'ladi, laki. Burchaklarga uyg'unliklar uydagilar olib beradi. Biz shuni qilib, shunaqa narxda 100 ming so'mdan qilib berib ketamiz. Bu yerda ham shu 100 mingdan qilganmiz. Samarqand bo'yicha 100 ming so'mdan qilyapmiz. O'zimizdan bo'lsa, agar yo'q, faqat gipki kamin kerak desa, gipki kaminni o'zi 55 mingdan sotyapmiz. Agar materialni olib beraman desa, ustalar 40 mingdan teradi. Boshlanish 40 mingdan boshlanadi. Katta kichigiga qarab ketaveradi razmerlar. Biz o'zimiz shu yana bir aytaman, kafilnikli X-loy bizlardan, rangi bizlardan, gipki kamin bizlardan, laki usta haqi 100 ming so'mdan qilyapmiz 1 kvadrat metrini. Devorni to'g'rilashlari bizlarning ishimiz. Atkos olsa, ustalarga atkosning haqini beradi. Biz faqat yopishtirgan joyga olamiz. Agar atkoslar to'g'rilash bo'lsa, bu yerda atkos to'g'rilash ishlari bo'ldi. Atkoslar to'g'rilasak, unga ustalar bilan gaplashamiz alohida. Chunki atkoslar Ozmos qo'shiladi. Usta haqiga ustalar bilan gaplashishlar alohida ishda. Usta atkoslarga aralashmaymiz biz. Arkalar ham juda chiroyli chiqibdi. Arka bu mehnat ko'proq talab qiladi. Narxiga qo'shiladingizmi bu arkalar? Yo'q. Narxiga qo'shmaymiz, shu narxda qilamiz, chiroyligini qilib. Faqat shu qo'shimcha ishlar bo'lsa, bir xil joylarda mana bunaqa tunika bo'ladigan bo'lsa, ayrim devorlar qiyish bo'ladi, tunikani ko'pchilik mana orasini yop deydi. U yopish bo'lsa, ustalar bilan gaplashinglar. Ayrim joylarda qilyapmiz, bo'ldi deyap, zo'r chiqarib ber deydi, tunikani orasini yopyapmiz, keyin uyda egasi ozgina ustalar norozi qilayotgan joylari ham bo'lib qolyapti, shunaqa joylari ham. Shunga uydagilardan iltimos qilamiz, ustalar mehnatining qadriga yetishini. Ko'p joyda mana bu tunuka ochilib qolyapti oralari, devor bilan. Shu yerlarda oralarni to'g'rilab ketyapmiz. Bunga ustalarga alohida qo'shilib, biz ustalar narxiga aralashamiz. Faqat gipki kaminga ustalar narxiga o'zimizdan bo'ladi, qolgan qo'shimcha ishlari alohida bo'ladi. Bundan boshqa ranglar ham bor. Bor. Tanlasa bo'ladi. Tanlasa xohlagan rangida qo'ldan kelguncha chiqarib beramiz. Xohlagan ranglarda chiqarib beramiz gipki kaminni. Ko'pchilikka qizig'i garantiyasi qanday? Garantiyasi ko'pchilik 10 yil, 15 yil deydi. Endi bu ishda chiqqaniga men haqiqatni aytish kerak. Endi 4 yil, 5 yildan beri mana shu oxirgi 4 yil, 3 yilda ommalashdi bu. Masalan, men bu ishni 4 yildan beri qilib kelyapman, 15 yildan beri qilib kelayotgan bo'lsam, 15 yilga garantiya deyman. Qilib kelayotgan bo'lsam, ya'ni 4 yildan beri qilib kelyapman, hali Xudoga shukr uyaltirib qo'ygani yo'q. Xudo yuzimizni yerga qaratib qo'ymasin. Sababini qilamiz, bu yerga Xudo xolasa natijasi Xudodan. Endi oldi poshti qilib nima qilaman, 15 yilda yo podsho o'lar, yo eshak o'lar deydi. 15 yil garantiya nima qilaman.
sababini qilib kelyapmiz. 4 yildan beri xohlasin biza ko'rganlar biza qilgan joylardagi so'rasin, surishtirsin. Agar xatomiz bo'ladigan bo'lsa, yo bu bolalar aldaydi, yo bu bola javob bera olmaydi desa, yo bo'lmasa qilgan joyi tushib ketdi, yo ko'tarilib ketdi desa, mayli u biza aybimiz bo'ladi. Hali Xudoga shukr, unaqa ayb qilganimiz yo'q. Birinchi o'rin Xudo shu sharmandalardan qilmasin. 15 yil, 20 yil degan gap to'g'risi yolg'on u gaplar. Sababini qilamiz biz. Gapni olib qochish kerak emas. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqamiz. Kimga mana shunday ajoyib xizmatlar kerak bo'lsa, garantiyalari bor akalar. O'zimizda uyda ham ishlar olib borilgan, videolarni ham qo'yganmiz. Mana shunday kamin ishlar bo'lgan. Haligacha hech nima qilmagan akalar. Aloqaga chiqamiz. Xudo xolasa, qancha ko'p ob'yem bo'lsa, akalarimiz kelishtirib beradi. Materiallari hammasi o'zlarida bo'ladi akalar. Ustakalarimiz o'zlari ham borib qilib beradi. Xohlasangiz materialni o'zini olsangiz, usta o'zlaringizdan bo'lsa, kelishtirib beramiz deyapti akalar. Like'larni bosamiz, qo'llab-quvvatlab turamiz. Xudo xolasa sizlar uchun videolarimizni davom ettirib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.